formulasi ey pul yo'q ehson qillmayman deganlarga yana bitta kalitda a shu pu boylaydi zo'r kaliti formulasi E, yok. e, e, de kalit de. e, pül, e pul kerakemas bu formulani e, qilish uchun vapshe pul kerak emas to'g'risi to'g'risi hozir ham shogird olasizm olamiz akalar shogird olishni to'xtatganimiz yo'q shogirdlar постоянно olib boriladi bizni kursimizdoolib boriladi o'shanig uchun kursimizga сразу qo'shilinglar kursga qo'shilish uchun to'qson birlik olti yuz oltmish oltmish yetmish yetti instagramlar orada yozib turisibdi youtube bilmayokanlar yozinglar to'qson birlik olti yuz oltmish oltmish yetmish yetti formula budi shefer <laughs> aytgan formula bu formula oke biznes kutubxona deb yozilgan telegrama kutubxonada bor s besh soat beshta darslik bor yigirma minutdan umumiy bir soatlik ikki soatlik darslik bor agar har kuni har kuni 5 ta yaxshilik qilishni Ali, har kuni 5 ta yaxshilik 1 yil davomida har kuni 5 ta yaxshilik qilsangiz sizga гарантироvaнный 1 yildan keyin daromadingiz 200 yuz oshadi oddiy narsa bo'ldi pul ham kerak emas Prosta ertalab turib bitta ham 5 ta odamga yaxshilik qilishni o'ylang там yosh katta bittata qari odamga yordam bering somka hozir bering там bitta bittasiga там pulingiz bo'lsa maska olib bering mana ishqilib Fa yaxshilikni farqi yo'q xohlaysngiz pul bilan yaxshilik qiling xohlasangiz e, mana man misol uchun bitta formulaa bittasi mana maksimal darajada man instagramga ham youtubega ham efirga chiqib qo'limdan bilimim bo'lishib bitta yaxshilik urib oldim to'g'risi beshtadaan bittasini qilib oldim bolalar endi endi navbat sizlardigi ertaga ertalab turib har kuni o'zilaring maqsad qo'yinglar har kuni beshta odamga yaxshilik qilishni boshlanglar bo'ldi qolganiga ish yuradi ho'p kim kursga qo'shilmoqchi bo'lsa kursga yozinglar kursga ko'p odam aytadi aka bepulga qo'shsangiz bo'ladimi o'qisangiz bo'ladimi bitta narsani tushuninglar bepul narsani qadri yo'q bo'ladi man o'shaning uchun ham man hattoki mani ukalarimga ham mani kursimda o'qimoqchi bo'lsang ukammisan aka o'zi роднoy ukamga ham aytaman kursda o'qimoqchimisan bo'ldi nechi pul to'laysan deyman o'zimni ukamga e aka endi manda yo'q o'sha pulni man olmayman qo'limdia o'sha pulni ota onamga berib pegin aka man mana shuncha pulni ayam bilan dadamga bergin dedim bo'ldi kursga qo'shib beyaman va двойной urasan ham ota onani duosini olasan ehson qilasan ham o'qishni ham olasan ham bag'am zo'r bo'ladi to'g'risi o'shaning uchun ham hamma narsani pulga olishga harakat qilinglar pullik narsa chuqurroq tushunasizlar tan jonlaring sog' bo'lsin boringlarga shukur